eritmalar to'rtinchi test kaliy oksidi ma'lum massadagi suvda to'liq eritildi olingan asos massasi eritilgan oksid massasidan o'ttiz olti grammga ko'p bo'lsa necha gramm qirq foizli eritma hosil bo'lgan demak kaliy oksidini yozamiz suv bilan reaksiyasini yozamiz bunda kaliy gidroksidi hosil bo'ladi ikki molekula kaliy gidroksidi hosil bo'ladi bu yerda ko'rib turganimizdek demak bir molekula suv birikyapti bir molekula kaliy oksidiga ya'ni 18 grammga ortibdi massa agar 36 grammga massa ortsa 2 molekula suv reaksiyaga kirishgan degan. ya'ni bu yerda 1 moylga 1 mol reaksiyaga kirishib 2 mol hosil bo'lsa suv 2 mol reaksiyaga kirishi kerak chunki 2 mol suvning massasi 36 olti gramm bo'ladi va hosil bo'lgan asosni massasi oksid massasidan 36 olti gramga ko'p bo'ladi demak kalioksid ham 2 mol bo'lishi kerak. 4 mol hosil bo'lishi kerak kaliy gidroksiddan 1 mol kaliy gidroksidni massasi 56 olti 4 ga ko'paytiramiz buni 224 yuz chiqadi mana shu hosil bo'lgan asos 40%. ya'ni buni bo'lishim kerak 0.4 ga yoki bo'lmasa ha bunda chiqadi 560 yuz yoki bo'lmasa 224 yuz asosni 40% deb 100 foizni qancha proporsiya qilishim kerak bunda ham demak 560 yuz chiqadi demak d variant